Assalomu alaykum Sardor Uskanov hurmatli tomoshabinlari. Biz bugun yana Farg'ona viloyat Marg'ilon shahriga keldik. Doniyorbekni savdo joylarida. Sizlarga uy joylar uchun mana Mirza terak, ya'niki O'zbekiston terak deyishadi, qaydadir ko'k terak deyishadi. Va shulardan mana uy joy uchun ishlaydigan ferma va boshqa joylarga kerak bo'ladigan bo'lsa, tom qism to'sindan tortib ashayinda chiqib ketishga nimaga yog'och kerak bo'lsa, hammasidan mujassam. Hozir sizlarga buni narxini aytib o'tamiz. 2023 yil yanvar oyi oxiri narxlar bilan tanishib chiqamiz. Har safar narx ko'tarilishi yoki tushishi ehtimolligi kuchliroq. Shuning uchun imkon qadar qog'oz ruchka olib, buni narxlari, metrlarini yozib olsangiz, yana ham tushunarliroq bo'lardi. Uy-joy qurib turganlarga mana dastavka xizmatlarini ham hozir to'lig'icha sizlarga tushuntirib o'tib ketamiz. Qancha qanaqa? Demak, bizdan uzoqlashmaysizlar. O'sha to'sindan tortib, tomni yopib, shifrgacha bo'lgan narxlarni sizlarga aytib o'tib ketamiz. Qani ketdik. Like bosishni hamda kanalimizni mehmonlar, podpisa knopkasini bosishni unutmanglar. Hurmatli tomoshabinlar, mana narxlarni hozir sizlarga Doniyorbekni o'zlari tushuntirib, nima qanaqa ularni aytib o'tadilar va boshladik. Doniyorbek, assalomu alaykum. Dastavka xizmatlarini boshida aytib o'tib ketamiz yana bir bor. Albatta. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Endi miqdori qancha katta bo'lsa, uzoqroqgacha ham bo'ladi. Endi kamroq bo'lsa ham, eng kamida necha million bo'lish kerak? Bodiy boylar 10 milliondan yuqori bo'ladigan bo'lsa, dastavkalar xizmatlarimiz xohlasa bor. Ana, demak, 10 milliondan yuqori olinadigan bo'lsa, shu tom qismiga nima kerak bo'lsa, ularda shifr hammasi bor. Hozirlarda narxlarini ko'rsatib chiqamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Shular 5 metrlik to'sinlarimiz. Aha. Holat mana shunaqa bo'ladi. Aha. Endi 28 tadan tayyorlangan bo'ladi. Pachkasida 5 ta 6 ta o'ziga qaraganda nimjog'i bo'ladi. Aha. Bu omon to'singa yaraydigan hammasi holati zo'r bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, mana shular bir donasini hozirgi kunda 150 ming so'mdan berdi yoki. 5 metrlisini, ha? 150 ming so'mdan 180 ming so'mgacha beryapmiz 5 metrlik bo'lgan holat. Agar mana qiyshiqlari yoki mana bunaqa no'noq bo'lmasdan chotkasini terib olaman deyishadigan bo'lsa, unda 180 ming so'mgacha. 180 ming so'mgacha qilib beramiz, kelishtirib qilib beramiz. 5 metrlik to'sinlarimiz narxi. Mash holat 6 metrligi ham borki. 6 metrlik tushuntirib o'tib ketdi. Xuddi mana shunaqa holat bo'ladi. U ham ichida 3-4 ta o'ziga qaragan chorvog'i bo'ladi. 200 ming so'mdan 250 ming so'mgacha berdi akajon. 200 ming so'mdan 200 bir donasini. Bu eng kam miqdorda aytganimiz bu pachka narxi, eng ko'p narxi aytilgan, ya'ni 250 ming narxi. Bu endi sizni kelib menga faqat mana anaqa chiroyli tekkizini terib ber deydigan bo'lsangiz, shunaqasi bo'ladi. O'sha o'rtasida gaplashiladi. Olish qismingizga qarab turib, qancha ko'p olsangiz, shuncha arzonlatib chiroyli qilib beradilar. Xudo xolasa. Shular 4,5 metrli to'sinlarimiz aka. Xo'p, bir donasini men hozirgi kunda mash holat 120 ming so'mdan berdik. 120 ming so'mdan. Terib olishgacha 140 ming so'mgacha holatiga qarab qilib berilaveradi, xolasa. 120 ming so'mdan. 120 ming so'mdan 140 ming so'mgacha holatida mana. Bu endi 4 metrli joylarga tashlanadi-da. Bu xo'p, 4 metrli joy, 360 joy shapka bo'ladigan joylarga ketaveradi. Tushunarli. 4,5 metrli to'sin. 4 metrli to'sin. Mash holat 90 ming so'mdan 110 ming so'mgacha. 90 ming so'mdan 110 ming so'mgacha. Pachka narxida 90 ming so'm tanlab olishga 110 ming so'mdan kelishtirib qilib beramiz. Xudo xolasa. Bo'ladi. Mana shunaqangi chiroyligina teraklar. 4 metrlik. Oldinlari aytilardi, terak kimga kerak? Hozir hammaga kerak. Oldinlari hazil qilib, Mirza terak kimga kerak deylardi. Mana hozirgi paytda hammaga kerak menimcha. Hozir nimalar narxiga tanishamiz? Xo'p, endi sarobligiga keldik. Sarrobliklar. Sarrobliklarimiz 5 metrli. Aha. 5 metrli sarroblik deyiladi. Aha. Holati baquvvat bo'ladi. Mana shularimiz bir donasini hozirgi kunda 65 ming so'mdan berdik. 65 ming so'mdan bo'ladi. 65 ming so'm. Mana shu holat 5 metrli. O'zi tekis chiroyli bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Hammasi bir xil bo'ladi. Shunaqa tekis chiroyli bo'ladi. Buni strapilonidan tashlab yuboraman desalar ham bo'laveradimi? Strapilonida baquvvatroq strapilon qo'yishamiz deyishadigan bo'lsa, tashlasa ham bo'laveradi. Yaxshi bo'ladi. Bo'laveradi. Mash holat keyin 6 metrligi bor. Mash holat 6 metrligi. Bir donasini 90 ming so'mdan beryapmiz aka. 90 ming so'mdan. Bir donasi 5 metrli 6 metrli sarrob. 90 ming so'mdan mana shunaqa bir xilda holat bo'ladi. Tushunarli. 1 metr qo'shilganiga mana daftar ruchkaga yozib olyapsiz degan umiddaman. To'g'ri hisob kitob chiqarishingiz uchun oson bo'ladi. Endi bu 4 metrligi ana.
uzunu faqat 4 metr, qalinligi yupqaligi bir xilda bo'ladi. Holati to'shunaqa 4 metrlik sarob bu. Xo'p, bular donasini 50 ming so'mdan berdik. 50 ming so'mdan. Kelishtirib 50 ming so'mdan kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Bu o'ttaga sarobga, o'ttalar ustunlariga strapilagan ishlatsa bo'laveradi. Baquvvat. Ya'ni mana bundayga, mana bu holatga ishlatsa bo'laveradi bularni ham. Chunki hali o'rtaga qo'yib turib, keyin shapka qilinadi-ku mana bunday. O'sha o'rtaga, masalan, qo'ysa bo'ladi buni. Yengil lagalagan tashlasa bo'laveradi, holati zo'r. Bularimiz donasi 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Bularimiz mashholat 5 metrlik strapilalarimiz. 5 metrlik strapilalarimiz mashholat 45 ming so'mdan berdik. 45 ming so'mdan. Strapilalarda o'zi necha metrlisi bo'ladi? 5 metr 6 metrligi bo'ladi. Mashholat 5 metr 6 metrlisi. Xo'p, 4 metrligini haligina ko'rsatdik. Baquvvatroq 50 ming so'm strapilaga ham qo'ysa bo'laveradi. Ham strapilaga, ham sarrobga, ustunga 6 metrligi bor. Endi mana 6 metrlik holat. Nima bo'ldi mana mashholat? Soqat qopdi? Ha, bir donasini hozirgi kunda 55 ming so'mdan berdik. Bir donasi 55 ming so'mdan. Demak, o'rtada hech qancha razista qilmayapti, xudo xolasa. U yog'ini endi mana hozir nimalar tanishtiramiz endi? Terrordan chiqqan materiallar. Ketdik. Endi bu yerda mana chiqqan materiallar ko'rsatamiz. Mana shunaqa bo'ladimi? Ha, terrordan chiqqan mahsulotlar. Bu mashholat 5 metrlik hozirgi turgan, ushlab turgan holatimiz, ha. Mana shularimiz bir donasini, xo'p, 80 ming so'mdan berdik. 80 ming so'mdan. Bir donasini. Qalinligi 12 ga, eni 12 ga qalinligi 4 lik bo'ladi, uzuni 5 metrlik bo'ladi. Strapila bo'ladi. Nolovka bitta ham garbala yo'q. Allaqa garbalarini 4 metrga bunaqa murlatga qo'yib yuborganmiz. Bu toza bo'ladi hammasi. 80 ming so'mdan donasi tanlab olishaveradi. Buni 5 metrlik yana qanaqasi bo'ladi? Xo'p, buni mashholat tozasi mana 4 metrligi bor mana. 4 metrlik holat mana shunaqa bo'ladi. Xo'p, mana shularni bir donasini akajon 58 mingdan berdik hozirgi kunda. Endi 12 ga qalini 4 lik. 4 metrlik strapila. Tushunarli. Demak, buni ichida mana sraza strapilalarni aytib o'tib ketdik. Endi murlatni ham aytib o'tib ketamiz va undan tashqari nechiga nechidir? 7-13 lik. Keyin mashg'ulot 6 metrligi ham bor-da. Ha, 6 metrligi ham bor. Mashg'ulot 6 metrligini, xo'p, bir donasini hozir bitta 4, bitta 3 beramiz, 7 bo'ladi. O'shanda 6 bo'ladi. 6 qoladi, 1,5 metr 6 qoladi, bir donasini 90 ming so'mdan berdi aka. Bir donasini. Ya'ni 6 metrligiga tashamoqchi bo'lganlarga 2 tani bitta qilib mana yopishtirib beriladi. Endi murlatli. Uzuni 4 metr bo'ladi buni. Endi 12, qalinligi 4 bo'ladi. O'rtalarida u 40 santimetr, tashdi yarim metr garbal bo'ladi. Uni garbalamki, unaqa oshiqcha garbal emas. Sesma poyiz ustiga qo'yib, to'sin qatig'iladigan joyi miq ushlaydigan bo'ladi holati, yaxshi bo'ladi. Miq bemalol ushlaveradi. Bejolat. Mana shularni donasini 45 ming so'mdan berdik bugun. 45 ming so'mdan. Xo'p, mana shu turish pachkasiga 90 ming so'mga to'g'ri keladi hozir. Mana shunday hisoblangan. Jupi. Jupi. Donasi 45 ming so'm. Tekis tarafini qo'yib yuboras mana. Mana bundaqangi ozgina garbirlari bo'lishi mumkin. Mana hali yetmay qolgan joylari, boshqalari. Endi uni mana sesma poyiz sipasiga qo'yganda xotira olsa bo'ladi. Ha, bularimizchi, bruslarimizchi? Bularimiz 7 ga 13 lik bruslarimiz. Shunaqa holatda ular yaxshi bo'ladi, xolasa. Xo'p. Endi 13 ga qalinligi 7 bo'ladi. Uzuni 4 metrli, bir donasini 95 ming so'mdan 110 ming so'mgacha berdik. Tushunarli. Demak, bularda mana narxlar bilan tanishib chiqdik. Endi raykalarga o'tamiz. Boshlaymiz endi. Raykalarni narxi bilan tanishtirib chiqamiz. Raykalarimiz, xo'p, 4 ga 4 bo'ladi. Razmeri. Mashg'ulot 1 metrini 4 mingdan 4,5 ming so'mgacha berdi aka. 4 mingdan 4,5 ming so'mgacha. Bitta uzun 4 metrli 4 metrli bo'lsa-chi? 4,5 ming, 5 mingga sotyapmiz. 4,5 mingdan hisoblaveramiz. 4,5 ming so'mdan hisoblanaveradi. Umumiy o'tirgan joyda esa sovuq ekan. Sovuq tushib qoldi, to'g'rimi? Bularimiz vassa. Vassalilarimiz. Xo'p, bu bir qatori 4 kvadratli bo'ladi. Mana qatoriga 2 ga bari 2 bo'ladi, bir qatori 4 kvadrat. Xo'p, donasiga 13 ta, 12 tagacha terilgan. Xullas 2 ga 2 qilib joy qilib turib, ichiga solganmiz. 13 ta, 12 ta, 11 ta bilan to'lib qolgan edi. Xullas kvadrat kvadratini bosaydigan
to'liq bo'lsa. Mana lappagligini hisobiga qaysidir bir 11 ta bo'lishi mumkin. Bu endi yoniga bosganligini hisobiga. Mana bunda qanday bo'ldi? Katta katta. Bularimiz 1 kvadrat metrini 20 ming so'mdan berdi aka. Kvadrat kvadratini 100-100 to'liq bo'lsa-da. Xolasi 100-100 bo'lsa-da. Mashg'ulotga 15 millik ham bo'lsa, qatoriga 14 misol qatoriga 8 ta 9 tadan terilgan bo'ladi. 15 ming so'm kvadrati. Bundan haqqa beraveramiz. Ular kvadrat kvadratini bosmaydi. Ana holat bosadigani 20 ming. Ochiq aytgan yaxshi bor. Albatta aka. Ha, bu maydachi. Xo'p, mana mayda vassalarimiz donasi bir qatori buni ham 4 kvadrat bo'ladi. Xo'p, bitta-bitta sanasak mana. Bismillahir rohim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ta. Xo'p. 16 tagacha terilgan. 15 ta 16 ta teriladi. Bu ham 2 2 bir qatori 4 kvadrat. Kvadrat metri 14 ming so'm. Bir kvadrati. 14 ming so'm. Xo'p, mashg'ulot endi misol 10 talik qilib, 11 talik qilib terib sotishadi 10 ming so'm kvadrati uni. Misol. Hali siz ham shunaqa bo'lishi kerak. Yo, biz unaqa qilib kvadrat kvadratini u qochadi, bosmaydi u kvadratini. Bu bosadi 14 ta 15 16 tagacha terilgan. Mashg'ulot. Ana shu holatda sizga ham teriladi. 14 ming kvadrat. Hozir bundan yomoni bor, uni ko'rsatamiz. Xo'p, mana shularimiz garbil vassalilarimiz. Eni birga uzuni 4 metr. Xo'p, o'rtalarida 3 metr, 2,5, 2 metrdan ulug'i bo'ladi mana shunaqa. Bular 1 kvadrat metri, xo'p, 18 mingdan berdi hozirgi kunda. Kvadrat kvadratini bosadi, 100 ga 100 to'liq olishsa boshlaydi, bosadi xolasa. Endi shuncha narsa yog'och oldim, shifer. Agar siz xohlasangiz, to'g'ri zavoddan nari prema uyingizgacha ham borishi mumkin. Chunki yuk bilan birgalikda. Hozir shiferlari kamroq qopdi. Shuni hisobiga shifer narxi o'rtacha 50 ming so'm bo'lyapti, deyaptilar. Endi 51, 52, endi masofasiga qarab, shtugiga qarab turib, endi 1000 so'm, 2000 so'm yo'q, bu yoqqa bo'lishi mumkin. To'g'ri? 52 ming so'mgacha sotilyapti. 50 ming, 52 minggacha sotilyapti. Murosa qilib, chiroyli qilib beramiz, qancha olishlariga qarab. Endi manadagi obyomingizga qarab turib, buni ham narxi arzonlab boraveradi. Xudo xolasa, aloqaga chiqib o'rasizlar. Bundan buyog'iga mana qurilish qilmoqchi bo'lganlarga kunlar sekin-asta sib boryapti. Albatta. Va sizlar bilan didor ko'rishganimdan g'oyatda xursandman. Sog'omon bo'linglar. Like bosishni unutmanglar.